Algebra 7'den DTM'ga taalluqli bo'lgan test yig'indini 8 ga bo'lgandagi qoldiq toping. Test yechishga o'tamiz. Endi berilgan yig'inda ikkita ko'paytuvchilarning yig'indisi hisoblanadi. Ya'ni 4 ta sonni ko'paytmasi plus 3 ta sonni ko'paytmasi. Bularni 8 ga bo'lgandagi, ya'ni yig'indini 8 ga bo'lgandagi qoldiq toping degan. Yig'indni tashkil etuvchi birinchi ko'paytuvchilarga qaraylik. 62 miz 31 ko'paytiruv 2 bor bunda. 14 mizda 7 ko'paytiruv 2 bor, 22 mizda 11 ko'paytiruv 2 bor, ko'paytiruv 65 da yo'q. Buni agar 8 ga bo'lsak, qoldiq qolmaydi. Chunki 2 kare 2 4, 4 kare 2 8 bo'ladi, 8 bilan qisqaradi. Demak, bu qismda qoldiq 0 ekan. Demak, mana bu qismni o'zidagi hosil bo'lishi mumkin bo'lgan qoldiq topsak bo'ldi. Endi 25 yozaman bu yerda. 25 bu yerda 2 ikkita bo'lganligi uchun 8 ga bo'linmaydi. 2 kare 2 4 bo'ladi. Mahrajga 8 yozsam, qisqarayotganda qisqarib ketmaydi. Shuning uchun mana bunda qoldiq qoladi. Uning uchun topish uchun nima qilaman? 25 o'zini 24 plus 1 qilib yozaman. Ya'ni bitta qismi 8 ga bo'linadi, plus qoldig'i. Ko'paytiruv 18 ni ham 16 plus 2 qilib yozaman. Ya'ni 18 ni ikkita son yig'in sifatida yozyapman. Bittasi 16, bittasi 2. Bu 8 ga bo'linadi. Bu bo'linmaydi. Ya'ni 8 ga bo'linadigan qismini alohida qilib, bo'linmaydigan qismini alohida qilib yig'in sifatida ifodalayapman. 14 mizni 8 plus 6 qilib yozaman. Endi bu, ya'ni 3 ta qavs bo'ldi hozir bu. Ya'ni har bittasi ikkita sondan iborat bo'lgan 3 ta qavs. Buni 8 ga bo'lganda qoldiq nimaga teng bo'ladi desa, ko'paytmalarni hammasini ochib chiqsak, oxirgi qismi 1 ko'paytiruv 2 ko'paytiruv 6 qism qoladi. Oxirida plusi mana 1 ko'paytiruv 2 ko'paytiruv 6 qism bo'ladi ochganimizda. Qolgan hamma qism 8 ga bo'linadi. Mana 24 ko'paytiruv 16 ko'paytiruv 8, 24 ko'paytiruv 16 ko'paytiruv 6, masalan 1 ko'paytiruv 16 ko'paytiruv 8 bular bo'linadi. Mana shu oxirgi qismi bo'linmay qoladi. Mana buni natijasi 12 bo'ladi. 12 ni 8 ga bo'lgandagi qoldig'imiz, ya'ni bitta yetadi 8, 4 qoldiq qoladi. Ana shu qoldiq mana bu yig'indini 8 ga bo'lgandagi qoldiq bilan bir xil bo'ladi. Ya'ni demak, berilgan yig'inni 8 ga bo'lgandagi qoldiq 4 ga teng ekan. Berilgan testimiz javobi D. Bu test professional ikkinchi qismida olindi.